maydonimizda yosh bog'larimiz qator orasiga kartoshka ekyapmiz. Arizona navli. Bu kartoshkamizni ertaroq ekishdan maqsad hosildorligini yuqori olish, gektaridan 40 tonnagacha olish, yerni namini qochmasdan ertaroq ekish hisobiga shu harakat bo'lyapti. Mana bugun hozir shu Arizona sortini bizga o'sha Konstanta Grow tomoni, MCJ tomonidan 2250 tonna kartoshka urug'i yetkazib berish rejalashtirilgan bo'lib, hozirgi kunda kartoshka urug'lari Arizona gala navlari olib kelib fermerlarimizga tarqatilmoqda. Hukumatimizning yordami bilan 14% imtiyozli kredit bilan fermerlarga pullar ajratilyapti. Shu kartoshka urug'iga azotli o'g'itlarni olishga va boshqa nimalarga shunaqa pullar ajratilib, ishlar davom etmoqda. Hozir yerda kartoshka ekish jarayoni ketyapti. Gala sortini ekyapmiz. O'tgan yili gektaridan 30 tonnadan olgan bo'lsak, bu yil ashini 40-45 ga yetkazish hosildorlikda. Hozircha ichki bozorga yetkazyapmiz, lekin maqsadimiz eksport qilish. Oh,